assalomu alaykum aziz muxlis rossiyaga dron hujumi uyushtirildi rossiyaning yangi moskva hududiga 4 ta uchuvchisiz uchish apparati hujum qilindi ammo ular urib tushirildi jami havo hujumidan mudofa va elektron urush kuchlari yangi moskvadagi 3 ta qishloqqa 4 ta uchuvchisiz uchish apparati hujumlarini qaytardi qulagan dronlarning bir <laughs> xo'jalik binosiga tushishi oqibatida yong'in sodir bo'ldi qurbonlar <laughs> yo'q <laughs> deydi agentlik manbasida samolyot tipidagi barcha dronlar moskva yo'nalishi bo'yicha kuzatilgan ushbu aholi punktlari vnukovo aeroporti yaqinida joylashgani sababli o'n oltita reys domodedovo sheremetovaga yo'naltirilgan favqulodda xizmatlarning xabarberishicha oq dog'lar <laughs> bilan hmm. aziyatchekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun mana bunaqangi pigment mahsulotlar oq dog'i иmenno vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs lechениyasia uchta tabletka bitta maz bo'ladi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodskiy uchinchi выхоddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi abувной sentrga kirishingiz mumkin aбуной senter ichiga kirishingar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilganshuni ichiga bitta dron kubinkadagi harbiy obyektlarning biriga hududga qulagan yana biri kalugada urib tushirilgan yangi moskvadagi qishloqqa urib tushirilgan uchuvchisiz samolyotlar bo'laklari ferma binosiga tushib ketdi va yong'in boshlandi deydi xabarda hodisa oqibatida qurbonlar yo'q yong'inni o'chirish davom etmoqda rossiya tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili mariya zaxarova ushbu voqeani terrorchilik harakati deb atgan